Mana shu biqinlar ketdi. Temperaturlar yo'q ha? Yo'q. Mana shu skladga ketdi. Farg'onadan ya? Ha, Farg'onadan. Farg'onadan 36 yosh. Bemorimiz 2 oy bo'ldi. Ha, 2 oy. Bemorimiz mana shu klinikaga kelganiga 2 oy bo'ldi. Va işte 1,5 oy galotraksiyada turdi, ya'ni traksion holat berdi. 1,5 oy shifoxonada kuzatuvda bo'lib, traksiya berib, keyingi etapda transpirograf fiksatorlar qo'yib, mana qarasangiz avval ko'rinishida bu yerda burchak bor edi, ya'ni sklad. Qiyshayish bor edi. Bugun ana operatsiyadan keyin ancha tekis bo'lgan. Bemorni bunday ilmi qani? Qorinlardagi burmalar yo'qoldi. Avval bu yerda burmalar bor edi-da. Qiyshayish juda kuchli edi-da. Oyoqlarga ham asorat berib boshlagandi. O'sha oyoqlarda kuchlari sekin kuchayib boryapti. Tak. Bu bilan endi ancha davolangan. Bu idiopatik skolioz juda og'ir darajasi, 4-darajasini ham og'ir daraja turiga o'tib ketgan. Mana bemorimizga 2 oy bo'ldi. 2 oydan keyin mana bugun uyga javob beryapmiz, xudo xolasa. Qiynalmadingizmi? Yo'q, qiyinchilik. 2 oy ham qanday o'tib ketdi? Yaxshi, zo'r. Doktorlar qarovi yaxshi bo'ldi. Kamchiliklar bo'lmadimi? Yo'q, zo'r ekan, yaxshi. Qarovlar yaxshi bo'ldi. Og'riqlar ham bo'lmadi. Yaxshi. Avvalgidan ancha tekis bo'ldi. Ha, zo'r. Oldingidan o'zgarishlar 100% desa ham bo'laveradi, yaxshi. Ancha qiyshayib. Qaysi oyoqda edi ko'proq? Ko'proq o'ng oyoqda edi. O'ng oyoqda edi. Ancha kalta edi. Jonsiz edi. Yurish ham qiyin edi sizni. Oqsaqlab bir tomonga tashlanadi. Nafas olishlar, og'riqlar hamma yo'q. Endi reabilitatsiya qilinadi, xudo xolasa. Ko'rikdan o'tib turasiz. Bitib olguncha avaylab turasiz endi. Sog' salomatlik tilayman sizga. Mana 2 oy yurdingiz. Samarqandlik bo'lib. Samarqandlik bo'lib qoldingiz. Bo'pti. Salomat bo'ling. Sog' bo'lasiz. Bo'pti, Rahmat mayli. sizga. Bo'pti. Klinika rahbariga, doktor Pardayevaga katta rahmat. Aziz Narqidovichga ham katta rahmat. Sog' bo'lsin, tan jonlari sog' yursin. Shunchalik mana meni oyoqqa turg'izib yaxshi qilib qo'yishdi. Rahmat ularga. Sog' bo'lasiz.